Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakotuhu. Hammalaringga juma ayyom muborak bo'lsin. Bugun ham yangi tong, yangi kun yetkazgan Allohga ming shukr. Sog' omon ko'z ochib saharlab turg'izgan Allohga ming shukr. Ibodat qilaylik ushbu kun yetkazgan Allohga ming shukr. Yangi tong, yangi kun muborak. Musulmon ahliga muborak. Sehrli cuma kun muborak. Kitobat etilsin yaxshilik, savoblar yozilsin ushbu kun. Tilayman tungacha azizlar, barokot yog'ilsin ushbu kun. Xonadoningizga farishta nurlari yog'ilsin ushbu kun. Muborak yangi tong, yangi kun. Musulmon ahliga muborak. Qalbingiz hamisha nur sochsin, mehrni nurlari muborak. Ig'voga g'iybatga dosh bergan sizdagi sabrlar muborak. Bu go'zal qalbingiz hamisha gul bo'lib yashnasin, yayrasin. Yangi tong, yangi kun muborak. Sizlarga azizlar muborak. Sehrli juma kun muborak. Dil so'zlarim Alloh o'zi rozi bo'lgan bo'lsin ilohim. Ma'murjon hoji, juma ayyomlaring muborak bo'lsin.